Сарық Қыпчақ, Жамбай, Ғазира қышлоқларының су білен бағлық муамалары өзінің ижоби ечімені топкені инсанны албатты қуантырады. Лекен абатты келіп қамызды хикая қылмақчы болген вақиямыз қарқандай инсанның ділінің қырақылышы анық. Voqea tafsilotlari haqida so'z yuritishdan avval ta'kidlashimiz joiz, bugun o'zining halol mehnati bilan rizq nasibasini topib, oila tebratayotganlar talaygina. Hatto ish bilan bog'liq muammoga duch kelganlar ham tirishqoqligi sabab hukumat e'tiboridan chetda qolmay, hayotini o'nglab olmoqda. Ammo oson yo'l bilan pul topish, turli qing'ir rejalarni amalga oshirish bilan noqonuniy xatti-harakat qiladiganlar ham oramizda yo'q emas. Jizzaxda bir guruh shaxslar xonadonga o'g'irlikka tushib, 207 ming dollar naqd pul va turli qimmatbaho buyumlarni olib chiqib ketishgan. Jinoyatning batafsil tafsilotlari bilan muxbirimiz Nabijon Ergashev tanishtiradi. Xonadon egalarining ma'lum qilishicha, ular uxlab yotgan vaqtda 3 nafar niqob taqqan yigitlar kirib kelgan. Uy devoridan oshib o'tgan yigitlar 1972-yilda tug'ilgan uy bekasi, uning 1998 hamda 2017-yilda tug'ilgan qizlarini pichoq bilan qo'rqitib, pul talab qilishgan. Jabrlanuvchilarni urib, yuz va tanalarining boshqa qismlariga tan jarohati yetkazishgan. Uydagi temir sifini buzib ochishga va ichidagi 207 ming AQSh dollari miqdoridagi naqd pullar va tilla buyumlarni olib ketishgan. Jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararning umumiy miqdori 267 ming AQSh dollari deb belgilangan. Voqea joyiga yetib kelgan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining tezkor tergov guruhi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borildi. Jinoyatlar qoldirilgan izlar batafsil tahlil qilindi. Pul va tilla buyumlar borligidan xabardor kishilarning jinoyat ro'y bergan voqeada qayerda bo'lganliklari aniqlandi. Tilla taqinchoqlar sotilishi mumkin bo'lgan joylarga e'tibor qaratildi. Hududdagi video kameralar tasvirlari o'rganilib, muqaddam sudlanganlar, jinoyatga moyil shaxslar bilan suhbatlar o'tkazildi. Natijada jinoyatni Toshkent shahrining Olmazor, Sirg'ali tumanlarida, Toshkent viloyatining Bo'stonliq hamda Zangiota tumanlarida yashovchi 1993-1996 yillarda tug'ilgan 5 nafar fuqaro sodir etgani aniqlandi. Sefman tutilgan. Telefonni so'rashdi. Kalta yo'q deyshti. Kimga sef ochdi? Uy qaradim, uyda qaychi bor ekan, qaychi bilan ko'tardim. Sef ochdim, keyin sefdagi narsalar to'kildi. Sef andanini to'kildi, ichidagi narsalar. Olib borilgan tergov harakatlari va tezkor qidiruv harakatlari natijasida ulardan dalil ashyo tarqasida umumiy bahosi 15 ming AQSh dollarlik tilla taqinchoqlar hujjatlashtirib olindi. Hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Ayblanuvchilarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Xonadonda katta miqdorda pul va tilla taqinchoqlar saqlanishi haqida bosqinchilik jinoyatini sodir etganlarga ma'lumot berishda jabrlanuvchining qizi bilan bir muddat shariy nikoh asosida yashab kelgan sobiq kuyovi ham gumondor sifatida qo'lga olingan. Ayni vaqtda holat yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.